Assalomu alaykum, родной larim. Sizlarga man Toshkent shahar, Sergeli rayon, 6-Qo'yliq massivdan 9 этажка дом dan 2 xonali, 43 kvadratli chiroyli евроремонт li kvartiramizni sizlarga обзор qilib bermoqchiman. Qulaylarini aytaman. Ozgina yursangiz metroni 4-bekati, дом ni, mana shu дом imizni orqasida 50 metr nari borsa 100 metr maktabimiz, 266 maktabimizni to'g'ri yuramiz. Qo'yliq 5 massiv bozorchasi, maktabimizni orqasida med kollejimiz ham bor. Yuringlar, u yog'ini ko'rsataman ichkarida. Ikkita остановка Qo'yliq bozorimizni, 4-5 остановка ipodrom bozorimizni. Mana bolalar maza qilib o'ynashyapti. Hamma yoq zo'r, ko'kalam, chiroyli zo'r, chiroyli joylar. Bu дом imizda oldin общит bo'lgan, hozir kadastr hammasi отдельно bo'lgan, chiroyli 3 etajda евроремонт, hammasi zo'r. Qulaylarini ichkarida yana man sizlarga ko'rsataman, muxlislar. Mana yangi liftlar ham qo'yib qo'yilgan. Xudoga shukur, mana hozir ko'ryapsizlar, ishlayapti. Hammasi zo'r. Qulaylari вообще zo'r. Mana liftdan ham chiqib oldik. Liftlarimiz juda ham tez ishlayapti. Mana bu yoqda ham balkonimiz bor ekan. U yoqda ham balkonimiz bor ekan. Mana endi kvartiramizga kiramiz. Mana 8-kvartiramiz. Kiramiz. Uyimizga ham kirib oldik. Ko'ryapsizlar, chiroyli евроремонт. Mana kirganda birinchi hojatxonamiz boshlanadi. Ikkinchisida санузел imiz. Ko'ringlar, mana chiroyli qilib qo'yilgan. Mana bu yoqda oshxona qilib qo'yasizlar bu yerda. Mana qilib qo'yilgan кухонный mebellarni qo'yasiz. Kelinlarimiz, onaxonlarimiz maza qilib ovqatlarni qilaverishadi. Mana bu yoqda yana bitta xonamiz bor. Chiroyli remont qilib qo'yilgan. Bizani kanalimizga obuna bo'lish, layklarni bosishni unutmanglar. Bunaqa yana bunaqa дом larni o'tkazib yubormaslik uchun tanishinglarga yuborib, hammasini qarindosh urug'larni, quda andalarni taqillatib, hamma yoqqa jo'natib yuboraveringlar. Mana uyimizni, bu xonadonimiz 43 kvadratdan iborat. Mana bu yoqda yana bitta zalimiz bor. Shunaqa ikki xonali, shunaqa евроремонт uy qidirayotganlarga yuborib qo'yinglar. Ular sizlardan xursand bo'lishadi, manfaat qilib, mana shu umrbod yashaganda sizlarga rahmat aytib yurishadi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Uyimizni стартовый narxi 36,5 ming dollar. Ozgina tushib beramiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Tezroq mana shunaqa uylarni va yanishib ketib qoldim. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Mana bu yoqda mana bu konditsionerimiz ham qoladi sizlarga bonus bo'lib. Baxtli, saodatli bo'linglar.